300'ye yakın şartnama kılınan, bana bacarılgan işler, bana registrasiya kılınan hüccetler. Bana registrasiya kılınan hüccetlerim. Konuni bana hüccet. 20. yıldaki bana. Bana 20. yıldaki. Bana 20. yılda bir yazılgan bana. Konuni şunurlengen, şunurlengen kitap bilen biz işleyemiz. Konuni hüccet bilen işleyemiz. Rayonga 19'u 19 yani 20 milyar tüm moddi zarar korsattı. Paxtani özde. Konuni ro'yxat tuman hokimi noto'g'ri fermerlarda tanlab, fermerlarda o'zi unga yoqmaganligi sababli mana 356 million so'm net moddiy zarar ko'rayapman tugatilgan fermerlarning hisobi. Sheniyalar har bir 300'dan ortiq fermerning qarshiyasi dedi. Mana aksiyerkalarini ko'rsatdik. Mana aksiyerkalarni mana 2020 yildagi janob hali Otabek Jo'rayev buni ko'rib qo'ysin. Aynan mana banking imzo qo'yib, pechat qo'yib oldi 872 million. Ya'ni 400 milliondan tashqari mana 400 million bu tugatilib ketgan fermerlardan tashqari deb. Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Miromonovich, hurmatli bloger, jurnalistlar. Men Olimov Hamza Ibotovich, 1962 yil Boysun tumanida tug'ilganman. 1985 yil Samarqand davlat universitetining geologiya fakultetini tugatganman. 1985 yildan ish faoliyatimni qishloq xo'jalik ishlari bo'yicha boshlaganman. Surxondaryo viloyat chegirtka va bunusga qarshi kurash ekspeditsiyasiga ishlaganman 2-3 yil davomida. Undan keyin viloyat o'simliklarni himoya qilish markazini rahbarlari qishloq xo'jalik viloyat tibbiyot tashkilot rahbarlari meni perevod bilan o'zini sohasiga rektor o'rinbosari bosh agronom vazifasiga o'tkazdi. Bu holatda men bir necha yil ishladim. Undan keyin Muzrabot tuman qishloq xo'jalik kimyoni o'simliklarni himoya qilish markazini boshlig'i bo'lib ishlagan Sherboyev Safar aka qishloq xo'jalik fanlari kandidati u meni ko'rib shu Muzrabot tumaniga sen yosh kadrsan, sen o'zimizniki ekan, xalqqa xizmat qil, cho'l deb rayonni tashlab rayonda da shahar markazlariga qochib ketmanglar deb perevod bilan Gagar rayoniga olib keldi. Men o'simliklarni himoya qilish bo'yicha o'simliklarda biologik himoya qilish, kimyoviy himoya qilish bo'yicha katta agronom bo'lib ishladim. Keyinchalik 20 yildan ortiqroq qishloq xo'jalik sohasida o'simliklarni himoya qilish stansiyasini markazini boshlig'i bo'lib ishladim. 3 yil davomida qishloq xo'jalik kimyo tashkilotini ham qo'shib boshqarganman, boshliq bo'lganman. Har ikkita tashkilotni 3 yil davomida boshqarib, keyingi paytgacha mana 2016 yilga qadar o'simliklarning himoya qilish markazini boshlig'i bo'lib ishlab kelganman. Shundan keyin hurmatli Shavkat Miromonovich prezidentimizni 2016 yil 5 oktyabrdagi tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha tadbirkorlarning faoliyatini rivojlantirish bo'yicha farmonlari chiqqandan keyin shu farmonga asosan men o'zimni tadbirkorlik faoliyatidagi ishga nisbatan ishonchim bu prezidentimizni qo'llab-quvvatlagan tashabbuslari bo'yicha tadbirkor sifatida ish boshladim. Tadbirkorlik tashkilotimizda nimasi nomi o'simlik agrobiohim servis biolaboratoriya MCG, ya'ni o'simliklarni himoya qilish bo'yicha hududlarga biolaboratoriya bo'yicha xizmat ko'rsatish, fermer xo'jalik dehqonlariga to'g'ridan to'g'ri o'simliklarni himoya qilish, kimyoviy biologik preparatlari, oziqa preparatlari, gerbitsidlar va boshqalar bilan bir qatorda keyingi paytda biz qishloq xo'jaligini traktorlar bilan, texnikalar bilan yer haydab berish, agata oldirish, o'simliklarni oziqlantirish, ularni gerbitsetish, kasallik hasharotlarini oldini olish bo'yicha ovoqa ishlari bilan ham shug'ullanib kelganmiz. Mana keyingi 2020-2019 yillardagi respublika biosifatdan berilgan sifat sertifikat, texnik pasportimiz mana bu. Bundan tashqari mana tashkilotimizga tashkil bo'lganlik to'g'risidagi soliq kodeks nimamiz, hujjatlarimiz, mana shu davlat reyestriga olingan haqiqiy mana nimamiz, bu bir qalbaki emas, bu mana qonuniy soliqdan o'tgan hujjatlarimiz. Bundan tashqari mana biznes rejamiz, mana bu 10 varaqdan iborat biznes reja, 10 varaqdan to'g'ri
Mana bu o'n varaqdan ko'proq ustavimiz, tashkilot ustavi mana tasdiqlangan holatda. Buni hammasi tasdiqlangan holatda. Mana bu meni soliq kodim. Mana soliq kodim. Mana bu meni mana pasportim. Mana haqiqiy pasportim mana. Shu men O'zbekiston Respublikasi fuqarosiman. Oilaliman, 5 nafar farzandim, farzandlarim bor. Ma'lumotim oliy. Mana faoliyatimni yuritib kelyapman. Faoliyatim davomida har bir qilingan hujjatlarni, birinchidan shartnomalarini qilganman, ikkinchidan aksiyalarini qilganman, aksiyot bajariladigan ishlarni qilganman. Xullas, mana endi agar olib qaraydigan bo'lsangiz, 2018-yilda to'g'risini 2018-yilda qilingan shartnomalarim, mana shartnomalarim, mana shu bajarilgan ishlar. Mana bajarilgan ishlar. Mana krovotkalari berilgan holatda bajarilgan ishlar va ularni registratsiya qilingan mana registratsiya kitoblarim. Mana kerak bo'lsa mana shunurlangan, tasdiqlangan. Bundan tashqari mana 2019-yildagi shartnomalarim 300 ga yaqin shartnoma qilingan, mana bajarilgan ishlar, mana registratsiya qilingan hujjatlar. Mana registratsiya qilingan hujjatlarim, qonuniy mana hujjatlar. Shuningdek, bundan tashqari mana 2020-yildagi mana shartnomalarim mana bajarilgan ishlar. Menga nisbatan fermer xo'jaliklarini ishonchi bo'lganligi sababli, menga to'g'ridan-to'g'ri mana shuncha poruchenie. Har bir fermerdan kerak bo'lsa istagancha poruchenie olingan, o'zlari ixtiyori bilan bergan, sababi bir-birimizni oramizga ishonch bo'lgan. Bundan tashqari aksiyalar qilingan. Har ikki tomonda hujjatini tasdiqlovchi favqulodda misol sud degan narsa yoki o'sha qonun hujjatlari bo'yicha mana hujjatlar qonuniy qilingan. Bundan tashqari mana shu 2020-yil davomiga yana mana shartnomalar to'g'ridan-to'g'ri mana 2020-yilda kerak bo'lsa mana shartnomalari. Mana 2020-yildagi shartnomalar har bir hujjatlar to'lig'icha mana 2000 bu 21-niki bo'ladigan bo'lsa mana 20-yildagi shartnomalari ham bor. Mana 20-yildagi mana. Mana 20-yildagi, mana 20-yil deb yozilgan mana qonuniy shunurlangan kitob bilan biz ishlaymiz, qonuniy hujjat bilan ishlaymiz. Vaholanki, Muzrabot tuman hokimi bo'lib 2018-yil 26-iyunga kelgan bo'lsa, janob Erkin Alimov kelgan ish faoliyati davomida bizlarni faoliyatimizni ularni mahsulotini olma, bu ular bilan ishlamanglar deb tumandagi barcha fermerlarni bir emas 10 martalab qaytartirishga majbur qilgan. Shuningdek, bizlar hududlarga qilgan, fermer xo'jaliklariga qilgan xizmatlarimizdan hosil bo'lgan debitor qarzdorliklarni yopish maqsadida bank kredit, kredit foizlari, soliq, kommunal to'lovlarni yopish maqsadimizda xizmat qilgan pullarimizni olib poruchenielar bilan xo'jalik bergan mana shu poruchenielar asosiga biz to'ldirib, bankdan o'tkazgan paytlarimizda ham 15 martadan ortiq jumladan muqaddam ishlab ketgan Agrobank filialimizda boshlig'i bo'lib ishlagan Halil Yodgorov, Halilib Yoqub degan bolani tuman hokimi bir necha bor onangni falon jahon deb haqorat qilib, biz tufayli u odamni haqoratlab bizni pulimizni o'tkazdirmadi. Keyingi yillarga ham mana hozirgi bo'lgan mana hozirgi kunga ham tuman hokimi aynan bizda 299 gektar yerimizni o'zi chiqargan qaror asosiga mana o'zi chiqargan qaror mana shu hujjatlar Erkin Alimovga taalluqli hujjatlar. Mana bu qarori 577 sonli qaror bilan bizga mana 100 gektar 99 gektar yerni bergan. Yerni meliorativ holatini buzilganligi, ahvolni o'ta nochorlik to'g'risidagi hozir nimalar bor? Mana buni isboti sifatiga
barcha qilingan agroteknik tadbirlar holatlar bo'yicha to'liq disk qilingan, disklar tegishli joylarga ta'lim qilingan. Shuningdek, tuman hokimi tomonidan bizga bir necha bor bu ish qilgan yo'q, ular ish yoqmas deb turli xil ig'vo, bo'xtonlarni yog'dirganligi holatlarini hisob-kitobini qilish juda og'ir holat bo'lyaptiki. Masalan, mana o'g'it yo'q deb murojaat qilinganda, mana Denov tumanidan olib kelingan o'g'it. Bu masalada. Bundan tashqari, tuman hokimi bizga bir necha bor ta'ziqlar qilib, o'zi o'chgan olovni qo'zg'ab, go'yoki biz Erkin Alimovga, tuman hokimiga bizga yer kerak emas, biz mana arza berdik degan bir kayfiyatda noto'g'ri o'zini fikri bilan qilingan xat. Mana bu xat. Soxta xat. Soxta xat bular kerak bo'lsa. Bundan tashqari mana viloyat qishloq suv xo'jalik boshqarmasidan berilgan xatga asosan Uzrabot tuman hokimi menga nisbatan kech bergan agrotexnik holatlarni to'liq bilganligi holatda bo'yniga olmagan holatda. Sen 6 tonna paxta berding dedi. Holbuki men 20 tonna paxta berdim, lekin 100 tonna paxtam ko'sak holatida qolib ketdi. Ichki ishlar tomonidan topshiriq berib, payxon qilishiga paxtani sun'iy odamlar tomonidan, hayvonlar tomonidan janob Erkin Alimov bizga to'siq bo'lib, o'zi 27% atrofiga paxta topshirgan holatda rayonda 98% bajardi deb yolg'on ko'rsatma berdi, prezidentimizni aldadi va shuningdek rayonga 19.9 ya'ni 20 milliard so'm moddiy zarar ko'rsatdi paxtani o'zidan. Agar o'sha 20 milliard pul fermerga aylanganga aytib, fermerlar birinchidan bankdagi lizingdagi, kerak bo'lsa soliqdagi qarzdorliklarini yopib, ish haqlarini olgan bo'lardi. Janob o'sha Erkin Alimov o'ziga tegishli rayondagi qarzdorliklarini, o'zini qarzini yopishi mumkin edi. Bundan tashqari. Mana ro'yxat. Mana bu haqiqiy qonuniy ro'yxat. Tuman hokimi noto'g'ri fermerlarni tanlab, fermerlarni o'zi unga yoqmaganligi sababli mana 356 million so'm men moddiy zarar ko'rayapman tugatilgan fermerlarning hisobidan. Shuningdek 200 milliondan ortiq jarima olishga, jarima to'lashga majbur bo'ldi. Bundan tashqari yaqinda bloger jurnalistlar bilan, ayniqsa mana Otabek Jo'ray boshchiligidagi blogerlar bilan sud idorasi binosini yoniga o'sha joyga biz gaplashdik. U yolg'on tuhmatlar qildi. Men yolg'on tuhmatiga qarshi hisob-kitobini chiqarib, aniq faktlarni keltirdim va u meni oldimga borgan yo'q dedi. Afsuski, men borganligim to'g'risidagi hujjatlarni isbotini qilib berdim, ko'rsatdim. Undan keyin u menga mayli borsang 100-200 million atrofiga men yordam beraman, qachonki g'allani resursi kelsa degan vajni keltirdi. Biz hop mayli rozi bo'ldik. Shuni ertaroq o'tkazgan, yerni olganing o'z yo'liga, texnikani olganing o'z yo'liga, lekin biz soliq to'lovlarini, davlatdagi kredit foizlarini to'lashimiz uchun avvaliy yordam ber deganimiz bilan shunday kelishilgandan keyin 29-chi aniqroq mart kuni tuman hokimi oramizga bir haftadan ko'proq vaqt o'tdi. Men tuman hokimini oldiga bordim keyin. Janob tuman hokimi Erkin Alim, mana aytgan topshiriqlaringni bajardim. Mana shartnomalar dedim. Mana 2020 yilda mana shartnomasi. Mana bu shartnomalar deb ko'rsatdik. Banka etib aytgan joyiga. Mana bu mana parucheniyalar har bir 300dan ortiq fermerni parucheniyasi dedi. Mana aksiyerkalarini ko'rsatdik. Mana aksiyerkalarini. Mana 2020 yildagi janob ana Otabek Jo'rayev buni ko'rib qo'ysin. Mana hujjatlari bilan yetib taqdim qilganimizdan keyin unday pul hali kelgan yo'q. U pulni hali bersan beraman, bermasan yo'q, aytdim-da qo'ydim. Kerak bo'lsa mana ana indinim tashkilotidan ham 100 million beraman, yordam qilaman deganida u o'zi birinchidan o'zini puli yo'q, imkoniyati yo'qligi uchun buni qilolmadi. Bundan keyin men o'sha Erkin Alimovga aynan mana banking imzo qo'yib, pechat qo'yib oldi 872 million. Ya'ni 400 milliondan tashqari mana 400 million bu tugatilib ketgan fermerlardan tashqari deb mana bu ro'yxatni ko'rsatdim. Shuning uchun sen aka
nimanga klasteringda agronomiga nima buxgalteriga ashur degan bolaga sen ro'yxatni ber biz pulni olamiz o'zimiz dedim o'shanda banki boshlig'i va tegishli o'sha joydagi pomoshnik odamlari bor edi banki boshlig'i haqiqatdan tasdiqladi 350 million bank kredit foizi 150 milliondan ko'proq solib to'lovlarimni bajarish uchun borganimda menga to'g'ridan to'g'ri meni taniyapsanmi klaster kim u ashur degani kim u bank kim u men pulni egasi pashol ti nahvoy idi nahvoy qo'lingdan kelgandiqi kerak bo'lsa yozaver senga pul yo'q deb meni haydab chiqarib yubordi yaxshiyam idorasiga kirmagan ekanman balkim shunda idorasini hali vahimasi bilan meni urib o'ldirarmidi hali bunchalik meni haqorat qilgan odam bu pul holbuki bu pul davlatni puli fermerlar xayrixoh bu bank xayrixoh bo'lib o'tkazilgan pulga janob erkin alimov ega chiqib bizga pulni o'tkazmadi buni haqiqiy holatda agar analiz qiladigan bo'lsak erkin alimov to'g'ridan to'g'ri hokim mansabdor shaxs ukasi shokir alimovga g'alla klasterligini berib o'zi himoya qilib mana bugungi kunni davlat tomonidan ajratilgan limitlarga egalik qilib turibdi bundan tashqari shu o'tgan yil 3000 tonnadan ortiq donni uni organ xodimlarini hammasini xabari bor yaxshiyam organ xodimlari bu donni qaytartirdi u yana o'rnini bosish uchun sarosiyo tumani jarqo'rg'on tumanlaridan olib keldi mana bu yil ham bu o'yinni qilyapti buni ichki ishlar boshlig'i mana tuman ichki ishlar boshlig'i shavkat normurod o'tgan yil ham himoya qilgan bu yil ham himoya qildi oqibatda hozir 2500 gektardan ko'proq joyga hali 3ta tovuqxona uchun palla ekib qo'yibdi buni har bir konturi har bir xo'jalikni gektari aniq bizga bor ular to'g'ridan to'g'ri efirga ham chiqilgan buni to'g'ridan to'g'ri tegishli joylarga taqdim qildik va qilamiz mana bundan shuningdek hamma hujjatlarimiz bizga yetarli barcha hujjatlar taqdim qilingan va taqdim qilish uchun bizga yetarli paketlar bor keyingi somga istagancha ma'lumotlar bilan murojaat qilamiz istagancha ma'lumotlarni to'g'ridan to'g'ri taqdim qilamiz hali keyingi uchrashishdan chiqishlarga to'liq ma'lumotlar bilan yuzlashamiz.